7 darsimizni boshlaymiz, ya'ni yozish va tahrirlash. Bu darsimizda biz qandoq qilib o'zingiz yozgan yoki qanaqadir g'oyalarni o'zgartirishni o'rganamiz. Har xil yo'llar bilan. Masalan, siz muhim narsa yozdingiz, g'oyalaringiz bor, lekin nimadir noto'g'ri bo'lyapti, ya'ni to'g'ri kelmayapti. Ko'pchilik yozuv aslida shu yerda birinchi qaramadan keyin sodir bo'ladi. Masalan, birinchisini ko'raylik, ovozingizni saqlab takomillashtirish, ya'ni sizni ularga bo'layotgan munosabatingizni qanaqadir xat yozdingiz, masalan, jamoaga xat yozdingiz, siz undagi aniqlikka yoki muomalani to'g'rilamoqchisiz, ammo ohangingiz shunday turishi kerak. Masalan, do'stona bo'lsa do'stona, rasmiy bo'lsa rasmiy. Shu paytda Cloud siz yozuvingiz yaxshi deydi, lekin siz o'sha auditoriyaga gapirayotgan ovozingizni, ya'ni o'sha muomalangizni o'zgartirmaydi. Kelinglar endi shuni ko'rib chiqamiz. Masalan, bitta xat mana yozdik, masalan, jamoa a'zolariga yozdik. Endi biz shuni ma'lumotini o'zgartirmoqchimiz, lekin ovoz ohangimiz shunday turishi kerak. Biz masalan Cloudga aytamiz, bu jamoa xatini ko'rib chiq, aniqroq va to'g'ridan to'g'ri qil, lekin meni ohangimni saqla, o'quvchini chalg'ishi mumkin bo'lgan narsalarni ko'rsating deymiz. Masalan, shu yerda ishchilarni desak ham bo'ladi. Ani Cloudga jo'natamiz. Shu mana bu xatni ko'rib chiqdi. Noaniq narsalar, chalg'ituvchi elementlar barini ma'lumotlarni o'zgartirmasdan to'g'rilab beradi. Ammo sizni rasmiy gapiryapsizmi, do'stona gapiryapsizmi, shuni saqlab qoladi. Endi keyingisi to'g'ri, ya'ni turli auditoriya uchun endi ohangingizni sozlash. Endi o'sha ma'lumotlar o'z joyida turadi, ammo siz ko'proq rasmiy gapirayotgan bo'lsangiz, uni ko'proq do'stona yoki norasmiy qilmoqchi bo'lsangiz, endi shu yo'l bilan foydalansangiz bo'ladi. Masalan, biz o'sha jamoa ishchilariga yangi ish bo'yicha aytyapmiz. Masalan, salom, qator chiqarilishi haqida tezkor yangilik. O'tgan hafta yetkazib beruvchi bilan muammo bo'ldi, lekin jamoa yechim topdi. Keyin jumaga qadar hammasi yo'lga tushdi. Bizning matnimiz, ya'ni ma'lumotlarimiz, faktlarimiz aniq, ammo qanaqadir muomala juda rasmiy va tekst. Biz buni masalan boshqa joyga yozmoqchimiz. Bu juda oddiy bo'ldi. Masalan, so'raymiz, bu yangilikni yuqori rahbariyat uchun qayta yoz, ya'ni ko'proq rasmiyroq, ya'ni quruq bo'lmasin. Bu yerda biz hozir 3 dona, 4 dona gap aytganmiz xolos. Bu ko'pincha o'sha tepadagi rahbariyat uchun xabar yozayotganingizda yoki xat yozayotganingizda juda qo'l keladi, chunki sizda aniq ma'lumotlarni yozsangiz, u sizga to'liq xat qilib ko'rinishda qilib beradi. Mana endi Cloud bizga rasmiy va ishonchli xat chiqarib berdi. Qayta ishlangan versiya xuddi shu ma'lumotni rahbariyat uchun mosroq qilib chiqazib berdi. Keyingisi uzoq hujjatlarda izchillik, ya'ni uzoq hujjatlarda ko'pincha nomuvofiqlik paydo bo'ladi, ya'ni noaniqlik bo'lishi mumkin. Masalan, 4-bo'limda 4-bo'limni 2 hafta oldin yozgan bo'lsangiz yoki 9-bo'limni kecha yozgan bo'lsangiz, atamalar o'zgarib qolishi mumkin yoki havolalar noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Shu paytda siz masalan shu hisobotni ichki izchillik uchun tekshirib ber deyishingiz mumkin yoki masalan quyidagilarni ko'ring, ya'ni atamalar butun hujjatda bir xilmi, barcha havolalar to'g'rimi, xulosa haqiqatda yoritilgan narsalarni aks ettiradimi yoki ohang boshidan oxirigacha barqarormi deb so'rashimiz mumkin. Masalan, unga bitta hisobot tashlaymiz va aytamiz, bu hisobotni izchillik uchun tekshir. Mana biz Cloudga o'zimizni hisobotimizni rasman jo'natdik, chunki ba'zida linklarni o'qiy olmay qolishi mumkin, agar ruxsat bo'lmasa. Biz baribir o'zimizni hisobotimiz bo'yicha ishlaymiz. Shu paytda o'zingizni hisobotingizni matn sifatida yoki rasm shaklida ham tashlasangiz bo'ladi va u sizga barcha o'zingiz xohlayotgan narsalarni qilib beradi. Shu mana barchasini chiqardi. Atamalar izchilligi qisman to'g'ri, ohang barqarorligi qisman, xulosa sifati zaif, havolalar yo'q, barchasini ko'rsatib berdi.
Endi nozik xabarlar bilan ishlashni o'rganamiz. Ba'zi xabarlar aniqlikdan ko'ra ko'proq narsani talab qilishi mumkin, ya'ni ehtiyotkorlik kerak bo'lishi mumkin. Tasavvur qilaylik, jamoamizga oylar davomida ishlagan loyiha byudjet qisqarish tufayli to'xtatilgani haqida yozmoqmiz. Shuni ko'proq ehtiyotkorlik qilib ber deb aytishimiz mumkin. Masalan, loyiha to'xtatilishi haqidagi bu xabarni qayta yozishga yordam bering. Halol bo'lsin, lekin odamlarni mehnati bekor bo'lgandek tuyulmasin. Qiyinchilikni tan oling, lekin bo'sh va'dalar bermang deb aytamiz. Mana Cloud bizga xabarimizni o'zgartirib berdi. Keyingisi muayyan maqsadlar uchun tahrirlash. Ya'ni turli xil maqsadlar uchun tahrirlash ham bo'lishi mumkin. Ya'ni turlicha yondashuv talab qilganda. Masalan, siz qisqalik uchun ishlasangiz bo'ladi. Masalan, 500 ta so'zli elektron xat yozdingizda, shuni 200 so'zgacha qisqartirib ber deyishingiz mumkin. Barcha muhim ma'lumotlarni qoldirib, qolgan hamma narsani olib tasha deb turib aytishingiz mumkin. Ya'ni qisqalik uchun ishlasangiz bo'ladi. Keyingisi aniqlik, tushunarlilik uchun. Ya'ni birorta narsa tashlab, buni professional tarzda qayta yozib ber. Ya'ni har bitta gap aniq fikrni ifodalasin deb turib shunaqa qilib o'zgartirsangiz bo'ladi va yana ta'sirchanlik yoki rahbarlar uchun yoki rasmiymi, shu uchun o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, matnning eng muhim ma'lumoti birinchi bo'lib keladigan qilib qayta yoz yoki band bo'lgan rahbarlar matnning maqsadini birinchi hoshiyadayoq, ya'ni birinchi betlardanoq tushunib olishlari kerak. Ya'ni biz xohlaganimizcha nimani o'zgartirmoqchi bo'lsak, bemalol shu matnlarimizni ma'lumotini saqlab qolib yoki ohangini saqlab qolib qilsak bo'ladi. Va umumiy qilib aytganda, o'z yozish uslubimizda namunalar keltirishimiz kerak, auditoriyani aniq ko'rsatishimiz kerak, o'zimiz xohlayotgan narsani olish uchun yaxshilanish kerak bo'lgan jihatlarni aniqlab berishimiz mumkin, u shuni to'g'rilab beradi va Cloud kiritgan o'zgarishlarga tanqidiy ko'z bilan qarashimiz kerak. Va shu bilan bugungi darsimiz tugadi.